Qizlik uyimda bugun mehmondaman. Opa-singillar yig'ilishiga o'z qo'llarim bilan shunaqangi taom tayyorladim, sizga ham ilindim. O'choqda taom baribir boshqacha bo'ladi. Qozonga yog'imizni solib, kartoshkalarimizni artib to'g'rab, qovurishni boshladim. To kartoshkalarim qizarguncha chipslarni tayyorlaymiz. Piyoz, bitta tuxum, ivitilgan guruch, talqon va tuz pripravalarimizni, ziralarimizni solib yaxshilab mushlaymiz. Tiftellarimizni yasashni boshlaymiz. Shunaqangi ochiq havoda jigarlaringiz bilan taom tayyorlashga nima yetsin. Kartoshkalarimizni ham xuddi shunaqa qilib qizartirib oldim. Ketidan yasab olgan tiftellarimizni solib chiqamiz. Ularni ham xuddi shunaqa qilib chiroyli qilib qizartirib olamiz. Qozonimizdan ortiqcha yog'larni olib tashlaymiz. Bir cho'mich yog'ga mayda to'g'ralgan bir dona katta piyozni qovurishni boshlaymiz. Tomat aralashtiramiz, uni ham aralashtirib suv solib, podlivamizni, tuzni sepamiz va qovurib olgan kartoshka tiftelimizni solamiz va boya to'g'rab olgan pomidorlarimizni ham solamiz. Ustidan men ozgina ko'k piyoz ham soldim. Endi 25 daqiqaga past olovda dimlab qo'yamiz. Ishoning, buni hidini sizga shunchaki yetkazib bera olmayapman. Shunaqa ham mazali chiqdi. Buni albatta kichkina qozonda ham bemalol shirali qilib iftorlikka tayyorlab ko'rsangiz bo'ladi. Mazali chiqdi qizlar. Bu videoni anchadan beri yig'ila olmayotgan jigarlaringizga tashab qo'ying. Qaytgancha bu taomni ketidan beef reshni ichishni unutmang. Juda ham zo'r ketadi.